Qo'limdagi avtomobil kaliti egasi avtohalokatda vafot etmaganida navbatdagi murojaatchining o'g'li onasiga qarshi chiqmagan bo'lardi. Qaynona kelin janjaliga sabab bo'lgan mashinani deb farzand o'z onasiga qarshi chiqmoqda. Assalomu alaykum. Onadan kechgan farzand mavzusida bugun ochiqchasiga gaplashamiz. Assalomu alaykum. Marhamat. Tushunishimcha eringiz vafotidan so'ng kelinlik uyingizdan ketishga majbur bo'lgansiz. Oldindan bo'lardi hayotimda urushgandan. Ikki mana shu 5 nafar farzandim deb turmush o'rtog'im yaxshiligi uchun shu oilada yashardim. Umuman qaynopamlar qo'yishmasdi meni uyda-da. Bolamni menga berishmasdi. Radomdan keldim, chaqaloqimni olib, 3 kun chilla saqlar-saqlamas ko'chaga farzandlarim boqishin arava sudrab chakki yig'ib yurardim. Meni qo'yishmasdi. Nima uchun men farzandlarimni dunyoga keltiraman? Farzandlarimni mendan nari qilardi. Meni haqoratlardi, multani derdi. Misol uchun mana shu oilada qaynopam. Qaynopangiz. Qaynopam. Men shu xonadonga kelin bo'lib, farzandlarim boqish uchun ko'chama-ko'cha chakki yig'ib, arava sudrab yurish uchun men multani bo'ldimmi? Men farzandlarimni umuman menga yaqinlashtirmasdi. Qiynalardim, juda qiynalardim. Tishimni tishimga qo'yib shular bilan yashadim. Oxiri turmush o'rtog'im vafotidan so'ng qaynopamlar to'g'risi sigaret chekib ichimliklar ichardi. Men ko'chada tigirmonga borib 2 qop unda aravada olib kelsam qaynopamlar chakki qilib o'tiruvdik qurt qilamizda o'zim shundan. Shu bilan hayot kechiramiz. Kelsam meni g'ibatimni qilib o'tirdi ekan, lekin eshitsam ham eshitmaslikka soldim. Qo'limda 9 oylik, 10 oylik chaqalog'im bordi. Shunday kelib nima uchun menimdek gapiryapsizlar deb aytgan gapim bu. Shunday keldida eshikni oldiga shunday o'tirdim, qo'ni qo'shnilar hammasi eshitdi. O'sha paytda Gulnora qaynopam meni kelib tivolab ketdi. Qaynopamlar ham, qaynisingillarim hech qaysi meni qutqara olmadi. Qaynopa deb tushunishimcha marhum turmush o'rtog'ingizni opasini aytyapsiz, to'g'rimi? Qaynopam. Qaynonangiz bormilar? Qaynopam o'tdilar. Qaynonangiz. Qaynonam o'tdilar. Aha. Yana kim bor? İkita shu bir uyda qaz qaynopamda shu kishi oldindan azaldan azal mana shu biz chiqishtirmaydigan shu qaynopam. Tushunarli. Farzandingiz demak ammasi bilan? Ammasi bilan. Nima uchun unga mehri ko'proq? Tushunishimcha farzandingiz katta o'g'lingiz-a? Katta o'g'lim. Ammasini ko'proq yaxshi ko'radi sizdan ko'ra. Nima uchun? Nima uchunmi? Chunki chaqaloqligida aytayapman-ku, misol uchun men mana uyda yotsam, qaynonam menga farzandimni bermasdi, beshikda bu uyda olib yotardi. Yig'lasa chaqirar, chiqib turib, emizib chiqardim-da yana yotardim. Ertalab misol uchun ko'chaga arava sudrab chakki yig'ishga chiqardim. Meni bag'rimga bostirib, bolalik anasini ko'rmadim, shu bolalarimni emizardim, lekin qanday qilib emizar, emizukli bola boshqa xonada yotishi mumkin? Sal ishonarli gap-gapiring. Men mana uyda turmush o'rtog'im bilan yotsam, mana uyda qaynonam yotarmidi, beshikni bermasdi menga. Mana shu bolamni mana shunday qilib katta qilgan. Nechta farzandingiz bor? 5ta. 5tasidan bittasini shunday qilishganmi? Qolganlarini ham shunday qilishgan, lekin bolamni bag'rimga bosib erkalolmaganman farzandlarimni. Va o'sha, demak, qaynopangiz bilan bo'lgan munosabat janjal tufayli uydan ketishga majbur bo'lgansiz, shundaymi? Xudoni o'zi boshqaradi. Shukr deyman. Menga faqat farzandim oldimga qaytsin. Men farzandimdan voz kechmayman. Kechasi farzandim yig'lardi. Yig'ish taqillatardi. Batareyani urardi, taqla chiqardim, imza chiqardim. Lekin mendagi ma'lumotlarga ko'ra, siz 4 yil davomida farzandingizni ko'rishga ham uylariga bormagan ekansiz. Borganman, maktablargacha borganman, xudo bor tepamda. Tug'ilgan kunida podarkalar olib bordim, qaynonam aytdi. Qirg'iz bechorani kelibdi dedi, darvozadan itarib chiqarib yubordi. Endi uyiga borolmagandan keyin majburman maktabga bordim. O'sha yerga ham eshitdi, kim aytgan bilmayman. Ustozlarim qo'rqadi, sutka beradi, bizni qo'ying. Qachon o'g'lingiz voyaga yetib o'zini nosin aqlini bilgandan keyin qaytib boradi dedi. Unga yuragim dosh bermaydi. Ilojim yo'q, boraman. Kechirasiz-u, yig'lamang. Farzandingiz shunchalar ko'ngli sovib ketishida nima sabab? Shu qaynopamlarni men. Xo'p, ular mehr berishdi, siz bermaganmisiz? Men ham qaraganman, yonida olib yotganman. Mana taxta terim paytlari kechki bozorlar bo'lardi, bilsangiz. Ana shunga o'g'lim bilan arava sudrab bozorga chiqardim. Yonimda ol. 9-10larda bozordan qaytardim aravachaga o'g'limni olib.
chaqqi yig'ishga borsam ham yonimda shu bolalarim bilan boradi. Hech qachon yomon gapirmaganman, urushmaganman. Oq yuvib oqtaradim. U faqat katta farzandlarimi? Katta farzandlar. Katta farzandingiz, lekin baribir har bitta farzandda onalikka mehr bo'ladi-da, baribir bo'lishi mumkin emas. Umuman bo'lmaydi degan narsa. U jabr ko'rganlar ham hattoki onam deydi-da, nechtasini ko'rganmiz. Bu yerda qanaqadir balkim degani ham qanaqadir sabab bo'lgandir deb o'ylayman. Nimadir bo'lgandir, o'zidan o'zi faqatgina kimdir gapi bilan yuz o'g'irishi sal noto'g'riroq. Yomon ko'rib qolishiga bir sabab bordir. Ongini zaharlagan, chunki men to'g'ri yuraman, to'g'ri turaman, farzandlarim oq yub oq tarayman, ya biron xiyonat qilmasam shu oilada bo'laman misolchinda. Agar men yomon yo'lga kirib ya farzandlarimni urib, so'kib ya ko'chaga qo'ysam ekan, men unda onalikdan mahrum bo'lsam, uni ongini zaharlab men bilan yurgizmasdi, faqat o'sha ammalar yetarardi. Qonun bo'yicha onalikdan mahrum bo'lganmisiz? Ha? Yo'q-ku, to'g'rimi? Bemalol ko'rishingiz mumkin edi-ku demoqchiman. Bemalol ko'rishim mumkin edi, lekin radio aylanadi ko'chada baba kichkina bo'layotganda. Ko'chada ko'rishim mumkin. Ko'raman, bag'rimga olib olsam ish bo'lar demoqchiman-da. Haq huquqingiz bor ko'rishga. Haq huquqim bor-da. Ko'rishga ham dashi qo'ymasdi-da ular gaplashtirgan. Qarovul bo'lishlari mumkin emas-ku, bolaga shu onasi kelmasin deb sutkasi 24 soat qarovul bo'lishligi ham sal mana yana sizga bir anon aytib beray, farzand yo'q qaynapamda. Mana hali 1 sinfga ham bormagan qizim Ruxshonani berdim. Shular bilan yurdi, turdi. Kisa annasi bilan, dadasi bilan ko'rishardi. Men bilan ko'rishmasdi. Nariyoqqa chiqib yig'lardim. Nega ko'rishmayapsan desam, ammam urishadi, opajon derdi. Hozir ana shu qizim qo'rqoq, sal gapirsangiz yig'laydi. Bola sizdan sovgan, bolani sizdan yashirishgan bo'lsa, mandagi hujjatlar bo'yicha sizda biron bir tegishli tashkilotga bola bilan uchrashish yoki bolani olish to'g'risida qilgan murojaatingiz yo'q. Faqat mol-mulk meros. Bolaniki ham bor. Qani, bola bilan uchrashish to'g'risida siz sudga murojaat qilganmisiz? Oqoltinda sudga bo'lganman, ko'rib turish deyilgan. Ijrochilar bilan 1-2 marta bordim. Lekin ular yo Samarqandga ammasinikiga ketdi dedi. Qo'shnilardan so'rasak, shu yerda yuruvdi dedi. 2-3 marta bordim. Nega bolani olish, tarbiyangizga olish to'g'risida javob bermagansiz? Men qarang, hamma tarafda o'ylaganman. Mayli, meni xo'jayinim bitta yolg'iz, annasi bor, annasiga mayli shu qaynonamni ham o'ylab shu siqilmasin, yig'lamasin. Men ham onadir, shuning uchun uni qaynonam borligi uchun shunday qildim. Ko'rib turish kerak. Men ham misolchun voz kecha olmayman bolamdan. Menga ham ko'rsatdirsin, qaynonamni ham ko'rib tursin. Aynan bu vaziyatga Ozoda opaning singillarini ham o'z munosabati bor. Uning fikricha nohaqliklar juda ko'p bo'lgan. Ijozat bersangiz men studiyamizga Ozoda opaning onalarini taklif qilamiz. Ularning bu vaziyatga fikrlari umuman boshqacha va ularning fikrlaricha nohaqliklar juda ko'p bo'lgan. Marhamat, taklif qilamiz. Xush kelibsiz, assalomu alaykum. Marhamat. Tushunishimcha, kuyovingiz vafot etibdilar, qudangiz ham. Faqat, demak, qayni opalari bor. Ular bilan qandaydir murosa qilib, kelishib ko'rib, muammo nimada ekanligini bilish uchun, qandaydir farzandlari bilan munosabatlar yaxshi bo'lish uchun siz harakat qildingizmi? Harakat qilganman. Aha. Bu endi farzandimiz, har kim o'ziga yarasha orzu havosi, niyatlari bo'ladi. Endi biz ham mana shu orzu havas qilib, shu onalar bilan qudanda bo'lganmiz. Kuyovim yaxshi edi. Borish kelishimiz ham yaxshi edi. Quda xola ham yaxshi edilar. Endi 13 yil yashadi bu. Yaxshi yashadi. Endi orada bu qizim bir yilda bir marta borardi. Masalan, biznikiga-da. Shunda menga oilam unda yo oilam unda edi, menga hech murojaat qilmasdi. Bir yilda borganda ham bir kun turardi. Ikkinchi kun keyin ketardi. Men ona emas. Shu bilan yaxshi hayot kechiribdi. Men endi men ham turmush o'rtog'im o'tgan. 6 ta farzandim bor. Xo'p, tushunarli. Nabirangizni sizga munosabati qanday? Men oldin borganimda yaxshi munosabatda bo'lardi. Hozircha? Hozir endi yaxshi munosabatda emas. Ana shu kuyovim o'lganda men ular qanday ko'rardi? Kuyovim o'lgandan keyin men 14 kun o'sha yerda turdim. Qizimni oldida-da. Aha. O'sha 14 kun turganimda bu 13 yil qanday azobda yashaganini 14 kun yashab ko'rdim. Keyin yashab o'shalardan o'qigandan keyin ko'rdimki,
farzandlariyam bularga bu onasiga munosabati yaxshi emasligini ko'rdim. Nima uchun? Bu qaynopchalari, men endi ochiq mana shuncha ananing oldida aytay. Bu xudodan kelgan ajal o'g'lim. Xudodan kelgan ajalga sababchi meni qizimni ko'rdi. Sen o'ldirding dedi. Bolam o'lguncha sen o'lmaysanmi dedi. Men o'sha oldida turib qiynalib ketdim. 14 kun yashab. Bir emizakli bolasi bor edi. Ana shu bolani ham aytardi. Sen tug'ildingmi, meni bolam o'ldi. Sababsan derdi. Sen o'lgan o'g'lim o'lguncha sen o'lmaysanmi derdi. Men 14 kun o'sha yerda turdim. Men qizimni azobda ko'rdim-da. Masalan, menga undaysan, bunday ro'zg'arim deb hech qachon aytmagan. Ana shu 14 kun yashab ko'rdim ularni qanday onasini. Hozir qayerda yashayapti Otadaxon? Bu biznikida. 5 ta bolasi bor. A, 4 ta bolasi. Ha, 14. Biz hozir 14 ta jon onamiz. 2 ta kelinim bor, 2 o'g'lim. 13 yil turmush qilgan ekan xo'jayini bilan. 13 yil. 13 yil turmush qilgan xonadondan qanday qilib ular u yoqqa sizikiga borib qoldi? Mazam bo'lmas urush. Buni mazasi bo'lmadi. Men o'sha kuyovim bo'lgandan keyin 14 kun turdim qizimni anosidan. 14 kundan keyin kelganimdan keyin o'sha marakalarni ularga o'tkazib kelganimdan keyin o'zim mazam bo'lmadi. Shu bilan doktorga yugur-yugur qildi bolalarim, ikkita o'g'lim bor. Shu bilan operatsiya bo'lib qoldim. Lekin keyin bular bunga yeta olmadim. To'g'risida men uzoqqa yurish mumkin emas edi. Men o'zim o'rnimdan tura olmasdim. Uyingizda joy bormi hozir bularni yashab turishlariga sharoitlaringiz yaxshimi? Yo'q, o'sha endi 14 ta jon biz yashaymiz bildik. Uy sharoiti bizda bor, e'tiboringizni monitorga qarab o'tiramiz. Hozir oydinlik kiritib olaylik, auditoriyaga tushunar bo'lish uchun ozdopaga. Mandagi hujjatlarga ko'ra siz bolalaringizni tashlab ketgan ekansiz. Tashab ketmaganman. Sud qarorida yozilishicha siz bolalaringizni tashab qizlik uyiga ketgan ekansiz. Qayda borishganda deb. Haydagan meni. Emizak qolganmi bu yerda? Yo'q, hammasi farzandlarim qoldi. Emizakli bolamni ham berishmadi menga. Yo'q, men shunga oydinlik kiritmoqchiman. Bolalarni tashab qizlik uyiga ketgansiz, to'g'rimi? Qachonki bolalarga o'quvchini yo'qotganlik to'g'risida aliment to есть moy yordam puli tayinlangandan keyin bolaga da o'qigansiz. Unda emas gap. Unda emas, o'sha paytda ham qoldik o'zim yugur. Bo'lganmi demoqchiman? Yo'q, undan paytda misol uchun dokument qilib, bolalarimga boquvchi yo'qligi haqidagi olardik, pensiyani olardik. Lekin men ketishimda misol uchun agar shu qaynopamlar ko'ngilda bo'lganda, imzakli bolamni meni qo'limga berib jo'natardi. Ular beshikdagi bolamni bermadi menga. 25 odam bo'lib borib oldik. Hozir o'sha borgan uyingizdagi ko'rinish, ahvol, vaziyat qanday ekanligini bilish imkoniyat bor bizda. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Mana bizda gazimiz, bunda ovqat qilamiz, bunga choy qo'yib choy damlaymiz. Bu mana xaladinligimiz. Bu ukamlarni uyi, ukam bolalari bilan yotadi. Chiqamiz bu yerda. Shu yerda farzandlarim bilan, onam bilan shu yerda turamiz. Shu yerda men, onam, shu yerda farzandlarim bilan yotamiz. Biz mana shu sharoitda sinamiz, mana shu fichkadan foydalanamiz. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, katta o'g'lingiz mana shu xonadonga borganida siz uni uyga kirgizmasdan haydab yuborgan ekansiz. Yo'q, unday qilmaganman. Uyga kirgizib, har safar bolalarini ko'rishga borganda qaynolam uyga kirib, choy qo'yib, bir choy damlab, hangamaqa o'tirar. Lekin men borganimda farzandlarimni ko'rsatmasdi. Siz qaysidir o'sha chumchuxonalardanmi, qayerdadir istiqomat qilgan ekansiz, siz emas, buvilar kirgizmagan ekanlar. Shunday voqea bo'lganmi? Yo'q, yolg'on gapiryapti. Men mana bir marta borganda, to'g'risini men aytayman. Borganda men noy opetirdim. Bizning uchog'imiz uyimizdan nariroqda-da, birov chaqirsa, uni qilsa eshitmaymiz-da. O'shanda darvozadan kirib chaqirgan.
Men eshitmaganman, men o'shanda non yopib o'tirgan bo'lganman. Siz uni haydab yubormadingiz? Yo'q, men keyin chaqirdim. Siz shuncha xonalarda yashab yurganmidingiz? Mana shu qaynopamlar keyin bezovta qilib, qo'shnilar oldida sharmanda qilgandan keyin opam ukamlarga ham tuhmat qilib rasa janjal qilishdi. To'g'ri, dalada bir cho'chqaxona degan joy bor edi. Dala firma edi, fermerlar yashardi. İlacım yok, o şehirde 15 gün turdum. Mana şu kaynapamlarda sığdırmaya uyga kip janjal qilgan. Meni bolamni pensiyasi bilan kun ko'rayapsan dedi, menga aytdi. Meni ikki bolam bor, men bunday ona holatda emasman, ikki bolam boqadi meni. Tushunarli, bizga yozgan murojaatingizda farzandingizdan tashqari avtomobil bilan bog'liq qandaydir sudlashuvlar bo'layotganini eshitdik va tushunishimcha onangiz ham majburiy ijro byurosidan norozi. Shundaymi? Endi men misolchi men uchun emas, 5 ta farzandi uchun xo'jayinimning nomida shu mashina. Menga umuman hech qanday boylik yo mashina kerak emas. Men uchun bermasa shu 5 ta farzandlarining kelajagi uchun. Mana peshonamga uy ham bitdi, xudo xohlasa 3 mart kuni chiqaman. Davlatimizga rahmat. Bular jigarlarini o'ylamadi. Davlatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan yangi uylar berildi. Xudo xohlasa 3 mart kuni chiqaman. Tushunarli. Demak, bizda maxsus video bor, unda aytilishicha onangiz, ya'ni siz majburiy ijro byurosi ijroni ta'minlamadi degansiz. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, marhamat. Ikkita uchastkavoyimiz, keyin ikkita odam keldi. O'shani dedi, endi birinchi qizim bilan gaplashdi, siz shunaqa qog'ozlar topshirmagansiz, bizda yo'q dedi. Shu bilan keyin bir haftaga kechiktiringlar dedi. Keyin lekin qizim endi rozi bo'lmadi. Bir hafta qoldirishga. Shu bilan keyin ular keyin ketdi. Meni qizim lekin rozi bo'lmadi. Endi ishni boshladim. Oxirigacha endi shu ishni amalga oshiramiz. Menga yordam beradi ular dedi. Gap tushunishimcha avtomobil bilan haqida ketyapti. Yo'q, men majburiy ijroda biz bilan ochiqchasi gaplashamizga murojaat qildik-ku. Ular shundan keyin bizga keldi 18-chi kun soat 9:00larda. Bu ishlaringni kechiktiringlar, arizalarni qaytarib olinglar. O'zimiz 3-4 kunda bolani ham shu summa pullaringni ham olib beramiz dedi. Biz bilan avtomobildan norozi emasmiz. Shu chiqqan mana shunda kechiktiringlar, chiqmanglar televideniyaga. Shuni kechiktiringlar deb bizga. Kim keldi? Kim keldi? Majburiy ijrodan keldi. Ism familiyasi bilan ayting, kimlar keldi? Men ismini bilmaymanda, majburiy ijrodan keldi. Uchastkavoyimiz. Qiziqmadingizmi? Kimsiz? Kimsiz? Farruxmidi ismi? Oldin ham Sardobada ishlardi-da. Farruh o'zimiz uchastkavoylarimiz keldi. Demak, ular tushunishimcha televideniyaga chiqishingizni xohlashmagan. Xohlashmadi. Qaysirmanda qarshilik ham qilishgan. Qarshilik qilib 3-4 kunga kechiktiringlar deb so'rashdi. Shu, meni qizimga boylik kerak emas. Shu o'g'li, farzandi. To'rtta qiz masalan, u qizlar kishi bandasi. Kelajakda-da. Suyanganim turmush o'rtog'im o'tgandan keyin shu farzandimga suyanganman. Erta kelajagim shu o'g'lim bilan. Farzandingiz necha yil kirgan? 16 ga. Endi farzandingiz mana ombudsman o'tiribdi, уже yoshi ulug'aygan, o'zini fikriga ega bo'lgan shaxsga aylangan. Farzandi o'zida ham xohish bo'ladi, yo onani tanlayman yo bunisini tanlayman degan. Bundan oldingi uchrashuvda ochiq muloqotda ko'rdik, Namangandan keyin unda bolasi kichkina edi. Bitta zaharlashgan dedi. Agar siz farzandingiz yosh bo'lganda unda tushunsak bo'lardi. Uni zaharlagan yo bir qaysir ma'noda o'ziga og'dirib olgan degan. Endi 16 yosh ham bu kichkina yosh emas. Yo'q, uni misol uchun bizga ham biror yomon gapirsam, boshqatdan misol uchun siz ham menga yomon gapirsangiz, boshqa tarafga qarab o'g'irilaman. Yosh nihol daraxti misol uchun to'g'ri eksa shu parvarishlab ketadi. Bu yosh bolani boshida miyasini zaharlagansiz. Siz onasiz. Onaman. Siz onasiz. Farzand xolasa xolamasa onasiga qarab talpinadi. Demak, o'rtada nimadir bo'lgan, shuning uchun farzandingiz hech o'rtada hech qanday nizolik bo'lmagan. Menga hammasiga qarab yugurgandir balki. Yo'q, menga farzandingiz siz bilan umuman yashashni hozirgi holatda xohlamayapti, chunki uning fikricha siz uyda emas, fermada yashab yurgan ekansiz. Yo'q, fermada emas. Men bilan yashaydi. Mana 3 yil. Mana uyjalamiz. Qo'shnimni taklifim, qo'shnim aytadi, mahalla raislarimiz bor, fermada emas, onamnikida yashayapti. Nega firmada ukamlar, nega firmada yashayman? Lekin 15 kun to'g'ri shu dalada yashaganim
kip durup, gurbat kıp, köçede janjal kıp, hammaga sharmanda bo'ldi. O'g'lingiz o'sha yashab yurgan manzillaringiz haqida bizga intervyu bergan, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Uning fikricha siz o'sha fermalarda, cho'chqaxonalarda yashab yurgan ekansiz, balki shuning uchun ham farzand ona bilan yashashni istamayotgandir. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Marhamat. Tog'am ularga sharoit yaratib berishni aytib o'tgan. Keyinchalik esa ularga sharoit yaratib bermasdan ko'chalarga chiqarib yuborgan, chiqarib yuborgan, da yashab o'tgan, yashagan, cho'chqonlarda yashagan mahalla fuqarolar, mahalla anaqa faollar tomonidan bir uyga borib qo'yilgan, lekin u yerdan ham 2019-25 mayda chiqarib yuborgan. Keyinchalik esa tog'amning uyiga kelib yashagan. U yerda men yashayolmayman, chunki u yerda anaqa o'zlari cho'chqonxonada yashab yurgan, men u yerda qaytib yashayman. Shart-sharoitlari bo'lmasa, o'sha anaqa ko'cha-ko'yda yashab yurishni xohlamayman. Shu yerda otam chirog'ini yoqish xohlayman, chunki otam shu yerda tug'ilib o'sganman, shu yerda o'rtoqlarim, sinfdoshlarim bor. Yaşasın, lekin onasından kechmasin. Mayli, bizga boyligan kerak. Onasidan kechishiga asosiy sababchi qaynopangizmi shunda? U qayirganmi sizga? Yo'q, menga qarangda. O'sha 14 kun yashaganimda ko'p onalarda ham masalan o'sha bolalar o'tirardi. Bolalar o'tirganda aytardi-da, seni otangni onang o'ldirgan derdi. U xudodan kelgan ajal-ku. Masalan, o'sha bola ham mana shu miyasiga o'tirib qolgan. Seni onang unday, seni onang bunday deb buni o'qigan. Men aytardim, qizlarim hozir opajon bizga Xudoga shukr mana shunday kiyintirib, bizni dugonalarimiz, sinfdoshlarimiz qatoriga qo'shgan uchun rahmat aytib, 5 yashar qizim hozir kelaman dedi, mana men bilan yonimda yurdi. Akajonimni olib keling deb sog'indim dedi. Tushunarli. Hozirgi vaziyatda yana bir savolingiz bo'lsa marhamat bering. Bir narsaga oydinlik kirgizishimiz kerak. Hozir mana savol bo'ldi. Siz uydan o'zingiz xohishingiz bilan chiqib ketgansizmi yoki sizni qaynopangiz haydab yuborganmi? Shunga bitta oydinlik kirgizaylik. O'zingizda? Rahmat. O'z xohishim bilan chiqib ketmaganman. Mazzam bo'lmagan. Ana shu o'g'lim telefon qildi uydagilarga. Mazzam yo'q edi. Undan oldin uyda janjal bo'lgan. O'zimni ko'tara olmagan hol bitta uyda kelinman, xizmat qilishim kerak. O'sha o'g'lim telefon qilib berdi annalariga. Opajon dedim, meni sog'lig'im yo'q, mazzam yo'q dedim. Meni olib borib 3-4 kun qarating dedim. Uydagilar qaratmadi, misolchi qaynopchamlar anolar. Shulardan so'rab bir ish qilinadi. Keling, hozir studiyamizga qaynopani taklif qilamiz. Haqiqatan ham u farzandiga "Seni onang bunday, unday" deganmi, yo'qmi? Mana shu savolga javob olamiz. Intensiv audio kurslari orqali ingliz, rus va koreys tillarini o'rganing. Xush kelibsiz, assalomu alaykum. Tushunishimizcha, demak, Og'abekka siz ko'proq mehr bergansiz. U sizni ko'proq yoqtiryapti, siz bilan yashashni xohlayapti. Lekin buni evaziga siz Og'abekka "Seni onang bunday, unday" deb yomonlaganmisiz? Yo'q, unda hech qanaqangi yomonlash boshqa narsa bo'lmagan. U o'zining fikri, o'zining xayoli, u o'zi hal qiladi hammasini. Sizning nazaringizda haqiqatan ham bularni turmush o'rtoqlari vafotida opamiz aybdormi? Umuman aybdor demaganmiz. Biz tepada xudo ham turibdi, boshqa ham turibdi. Hech qanaqa unaq gap bo'lmagan. O'sha 2016-yil 6-mart kuni ukam saat 11:30, 12:00 birlar atrofidami 3 ta alkash
kasaplar bugün uşardan apketiyken de yoldan çıkıp getip maşını avariye uçuragan, uçalasın hiç nasıl kılmam, benim ülkem vefat etti. Ansan mı? Biz cigarımızdan, yalnız ülkemizden ayrıldık. 85'e kürüyen anam, yalnız oğlundan ayrıldı. Hiç kanaka uyanaka gap bulmagan, avariyeden ölgen. Hiç kanaka biz bunu ayıbdara mı kıganımız yok, başka yam kıganımız yok. Hiç kanaka ayıbdara diyeceğim. Farzand, ne için ona bilen kuruşunu haklı mı yaptı? Siz ne uzun izni münasebetiniz mi? Yok, ben onu bilmiyim ben, özü bilirim onu. Ben onu kuruşu kurumasızlığa, ben onu kılamıyım ben. İcraatçılar bile kuruşturmadı. İcraatçılar bile vardım, ilk kimette kuruşturmadı. Hiç kanaka bizler karşılık bulmadan. 4 yıl bugün bulsa, 2 yıl degen de 1 yıl oldu. Bizi icra... tarafımızdan kadınlarımız borgan, bu borgan paytda u yo'q edi. Chaqirib berishga harakat qildik, qarshilik qilmaganmiz. MIF xodimlari bo'lsa aytsin, mening hech kimim emas. O'zingizni munosabatingiz qanday? Nima uchun Og'abek onasini bu darajada yomon ko'rib qolgan? Onalik mehrini bera olmasa nima qilamiz biz? Beshikda hattoki o'sha tug'ilgandan keyin olib qo'yganingiz, mehrini bermaganingiz, aytganingiz rost. Bu yerda noto'g'ri bo'laydi. Men olib qo'ymaganman. O'zi onam bo'lgan. Masalan, ona ina uchun farzandining bolasi mag'zidan dana shirin demaydimi? Mening onam bana 85-88 da ketdi. Onamning o'zining bag'rida katta bo'ldi. Bularda faqat emizikli bo'ladi. O'sha ukam tug'ilib kelgan kun ukam tug'ilib kelgan kuni o'sha kun onamga berdi, eplayapti dedi. Emgizib ketardi, onam ertalik kech onam qaragan. Fakat emizikli to'r farzand kecha yaqinda ham onamni bag'rida. Onam bir o'zi yotmaydi-ku. Xo'p, opajon, mana shu ayol sizning xonadoningizga kelin bo'lib tushgandan keyin sizlar bitta hovlida yashaganmisizlar? Yo'q, alohida bizlar. Nima uchun ular hozir aytishi bo'yicha qaynopam aralashgan ko'proq shu nimaga, farzandlarni tarbiyasiga? Yo'q. Shular yo'qda turib, misol turmush o'rtog'i yo'q. Siz yashash joyingiz boshqa joyda, to'g'rimi? Hozir jiyaningiz siz bilanmi? Hozir jiyanim men. Demek o'sha sizning ukangiz o'lib ketgan xonadondanmi yoki sizning uyingizdan aloqadami? Yo'q, o'zim ukamning yashayotgan xonadondanman. Demek siz ham o'sha yerda yashaysiz. Hozir aloqadaman deyapdingiz-ku? Yo'q, oldin bo'lganman, bu tashlab ketgandan keyin men kelib onam bilan besh bolaga men qaraymanmi? Kim qaraydi? Tashlab ketganmi? Yo'q, tashlab ketmaganman. Yo'q, bu yerda hozir bitansa bo'lyapti, to'xtang. Sizning aloqada uyingiz bor, to'g'rimi? O'zingiz. Eri yo'q, bolasi yo'q. Demak, bola kerak bo'lganda hayotda o'sha xonadonga o'zingiz tug'ilib o'sgan xonadonga qaytib kelmaysiz. Shunday bo'lib yurmas kerak. Tashlab ketmaganmanki, men qaraymanmi kelin? Kelinni o'zi qaroradi, siz kelishingiz shart emas. Biz ham kelinmiz, qaynonamizga biz ham qaraganmiz. Bu ham qaraydi. Siz nimaga qaraysiz, onangiz? Siz boshqa joyda o'tirasiz, o'sha joyingizda o'tirasiz. To'xtang, nimaga tashlab ketadi? Nimaga tashlab ketadi bolalarni o'sha kuni? Ketmaganman. Qarang-da, men aytib berayman. Siz haydagandan keyin ketadi-da. To'xtang, aralashma. Men siz uchun kelmadim, bu yerdan keling dedi, keldim. Mana shu tushunishimcha bo'ldi, katta rahmat. Tushunarli. Men savolga javob berayin, boshqa aralashmang sizlar. Xo'p, ketib qolganlariga sabab nima deb o'ylaysiz? Biz uyda edik, ukam o'tdimi? Yolg'iz ukam o'tdimi? Onam bormi? 85 dagi onam bormi? Uyda o'tiribmizmi? Hech qanaqa gap bo'lgan yo'q. Mashina signal berdi. Keyin bu kelinmaganda qara dedik. Kelavermadi. Kelavermadi, keyin men chiqdim. Qarasam, nariyoqda nima darvozadan nariyoqda ukasi telefon qilib yotdi, bu gaplashyapti, singlisi kelini ukasi kelgan. Biz aytibmizki, biz aytib o'yladikki, bular ko'rishga kelgan, opani jigardi deb o'yladikmi? Uyga chaqir dedik, kiravermadi, kirgizdik. Biz quvganimiz yo'q. Mana olib ketmaysan, onam faqat ketmaysan dedi. Onam shunaqa deb tarmashdimi, faqat ketmaysiz. Odamlar qo'yapti, biz quvganimiz yo'q. Ketmaysan dedi. Onamni deb urmoqchi bo'ldi. Odam nega qochyapman? Agar men mana shu yerda tishimni tishimga qo'yib yashamaganimda, yelib xalqdilar edi. Bir kun yashamasdi. Keyin biz kelar ekan deb o'yladim. Agar dunyoda farzand kelmadi-da, Oqotim tuman fuqarolik sudidan bolalarni olish uchun chaqiruv qog'ozi keldi. Keyin xo'p, tushunarli. Bo'ldi, siz qilmang. Tushunishimcha, sizni keldingiz ham siz bilan birga kelgan. Keling, hozir studiyamizga singlingizni ham taklif qilamiz. Nimagadir hozir mazangiz qochayotganligini aytishyapti. Hozir bo'ldi, stop, bo'ldi, o'chirtiring mikrofonni, o'chirtiring, bo'ldi, savol. Stop. Hozir mana bularni fikrlarini eshitib olaylik, bundan keyin ketib sud orqali olganlari fakt. Sizlar hozir shu masalaga to'xtalamiz, Xurshid aka. Hozir to'xtalamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bularning fikricha bir emas, bir nechta kelinni uydan nima bo'lgan?
Endi men misol uchun uchinchi ayolman. Agar hamma kelin yomon bo'lsa, misol uchun qaynona yaxshidir yoki kelin yomon yaxshidir. Endi misol uchun men mana sizni bu vaziyatga fikringiz qanday? Nima uchun Og'abek onasini emas, ammasini tanlayapti? Bu farzand katta qilmaganlar. Onam katta qilgan 5 farzand. O'zi mahallasiga borib, hammaga maqtangan. Meni bola qaramayman. Qaynonam qaraydi degan. Tuhmat. Yo'q, tuhmat emas. Xudo bor, men Xudodan qo'rqaman. Sen qo'rqmasang, men Xudodan qo'rqaman. Agar farzand shunday bo'lganda, o'zingni hurmat qilsang, birovni ham hurmat qilasan. Eshitaylik iltimos. Sen o'zingni hurmat qilsang, birovni hurmatiga yetasan. Xudodan qaytar. Yo'q, yo'q, Xudo senga ko'rsatsin, menga emas. Meni urdirib, qanday qilib uyga bir kun kechikib kelganimda qaynonam bilan mana shu karavotda opcham o'tirdilar. Shunday oshxonaga olib kirib quloğimga urdingiz, bir haftagacha garangib yurdi. Qaynapalar ham gap desam gap ko'payib ketadi. Gap desam gap ko'payib ketadi. Mayli gap ko'paysin. Men onam 75 ga kirib bozorda agaroddan karam olib chiqib bozorga sotadi. Bolalar uchun karam sotadi. Bolgarskiy sotadi. Ertalab bozorga ketamiz. Men opacham, onam bozordamiz. Bolani 6 oylik bolani yiqitib qochib ketib yorgan. Og'abek. 6 oylik bolani tashab qochib ketib yorgan. Xudodan sen qo'rq endi. To'xtab tur. Kim yiqitdi? Sen yiqitib qochib ketgansan. Ukam chaqiryapti bizni. Yiqitganim yo'q. Birinchi ketish o'shanda bo'lgan. Biz hech bir yerda 17 ga kirgan bolani 6 oylik payt. Kravatdan tushib ketgan. Bo'lmagan. Voy xudo. Xudo ursin. Shaxsiy bir-biringizni hozir mana 5 ta yetim farzandlarimni uvoli ursin. Meni shunday bolamdan ajratdingiz, senlar ham bolangiz. Katta rahmat bu yerda tushunishimcha mahalla raisi ham bor. Kim bu yerda mahalla raisi? Bormi mana shu mahalladan kelgan rais? Sizni xush kelibsiz, assalomu alaykum. Bu oilalarga sizni munosabatingiz qanday? Mana shu vaziyatgacha kelib qolishda mahallaning qandaydir o'rni bo'ldimi? Eshitamiz, marhamat. Ozoda bilan men o'sha 1 yildan beri oilasini muammosini o'rganib chiqyapman. Ozoda aytayapti, mendan majburlab olib qolgan ular deyapti. Keyin men bir necha bor taklif kiritdim Ozoda. Shu mahalla faollarini yig'aylikda, shu narigi mahallaga boraylik. Masalaga oydin kiritaylik deganda bu ayol menga aytdiki, siz bilan mahalla faoli hal qila olmaydi bu masalani. Bu masalani faqat sud orqali hal qilib olamiz. Ularga bas kela olmaydi. Tushunishimcha farzandlarni sud orqali olgan. Shundaymi? 25 odam yomon bo'lsa 4 yil qatladi. Endi qarang, o'sha 5 ta farzandingizdan 4 tasini stop. Sud orqali olgan. Onam qatnadi. Bolalarimni ber menga. Yur dedik, yomon bo'lsa yur deymizmi? Ayting. 25 odam qatnadi, qaytarib sizchi. Kechirasizlar. Nima uchun o'z farzandlarini sud orqali oldilar? Biz bilmaymiz. Bermad, meni qarang. Bermadmi? To'xtang. To'xtang. Taksir ham borganimda ana shu shotirda iloji bo'lmadi, agar kelardi. Agar iloji bo'lganda kelardi. Onadan bitta narsani oydinlik kiritib olay, ruxsatingiz bilan. Bu kishi o'rtada bo'lmagan. Aytingchi, mana hozir auditoriyada hamma eshitdi, adashmasam, siz chiqib ketgan kuningiz, sizni olib ketganini ukangiz, singlingiz kelishgan, to'g'rimi? U holat tuman bo'lib turgan joyi qanday qilib bitta o'zingizni haydab ko'cha chiqarishgan deb tushunarli bo'lardi. Opa, singlingiz, ukangiz o'sha yerda birga ekan, qarindoshlaringiz ya'ni mashinada kelishgan. Qanday qilib siz ona 5 ta bolani tashlab chiqib ketdingiz? Hozir bu bir savolim. Ikkinchi savolim. O'sha siz yashab turgan joyda, sizni haydayotgan joyda mahalla, uchastka noziri degan narsa bor. Bitta o'zingiz emassiz. Faraz qiling, oldingizda ukangiz, singlingiz, qarindoshlaringiz birga bo'lishgan. Nega joyda mahallaga murojaat qilib, uchastka noziriga chiqib, bolalarni o'zingiz bilan olib ketmadingiz? Olib ket, bu yerda ketish niyatim yo'q edi. Men farzandim mazam bo'lmagandan keyin shu chaqaloqimni ham berdisam, beshikda mana shu eshikda oldida turib bermadi. Nima uchun meni bemizakli bolamni bermadi? Agar farzandimni berganda men 5-6 kun davolanib, yana qaytmoqchi bo'ldim. Bular olib ketgandan keyin men ertasi kuni Og'abek bilan olib aha, eshitib gapiramiz. Og'abekni olib o'zimiz mahalla raisi o'sha payt Asqar aka degan edi. Ertasi kuni borib aytdim. Biznikiga kelishdi dag'ana, bizni kelinda olib ketib qoldi deb aytganman. O'sha mahalla raisiga men kechada borgan muxbirlarga ham aytganman. Men o'zimni oqlaganman, kelib olib ketgan. Kelsa menga aytgin dedi. Ular kelmadi. Faqat sud orqali. Faqat kelmadi da, ichida qolib. Qarorga qilmadi-ku. Katta chiqmaydi. Sutka ham bormas. Katta chiqmaydi. Borib ketadi, kelib ketar ekan bilmayman. Men tushunmayapman. Mana bular aytyaptilarki, farzandlarni sizlar ruxsat bermagansiz. O'zlaringizning farzandingiz bormi? Yo'q.
Xudoga shukr. Farzandingiz bormi? Sizniki bormi? Yo'q, oramniki yo'q, opamniki. Aha. Meni 3 ta farzandim bor. Shu farzandga men qatlashdim. Farzand farzandni qadriga yetmayapti-da. Yetmagan chun bog'ib o'tirgan ekanman. Toxtab turing, xonim kamning bolasini. Sen xonim toxtab tashlab ketganim yo'q-ku. Agar men 4 ta farzandni qizimni tashlab ketganimda 4 yildan beri qaytmaydi. 4 yildan beri qaytmaydi bu. Mening hayotini o'z yaxshi tushunib haqlayman. Nega yubormadi? Katta rahmat, tushunarli. Ana endi menimcha mana shu nuqtada Og'abekni o'zini taklif qilamiz. Va nima uchun ammalarini ko'proq tanlayapti, onasini nima uchun yomon ko'rib qolganligini bilamiz. Umid qilamizki, uni ongi boshqa narsalarga zaharlanmagan. Og'abekni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Chiqilibsiz, assalomu alaykum Og'abek. Assalomu alaykum, xush bo'ling. Bu yerdagi vaziyatni eshitdingiz? Siz bilan meni nazarimda bemalol gaplasha olamiz. 16 yoshga to'lgansiz. Esingizni tanigansiz degan umiddamiz. Nima uchun onangizni bu darajada xushlamaysiz? Onam 2016-yil 6-chi marta daram o'tdi, olamdan o'tdi. 2 oy yashadimi, yashamadimi, tashlab ketdi. Kasalman, kompot yopib o'tdi, o'sha yerda kompot yopib o'tdi. Shunda atrenna bo'lgan. Bu yerda amam bor edi, 4 ta amam bor edi. Aytdi shunda bansaga yot dedi, atrenner bo'lgan bo'lsang dedi. Yo'q, yotmayman, unday bunday dedi. Keyin ukasiga telefon qilib berdim. Ukasi keldidagining sinaqa olib ketdi. Kerak bo'lsa. Onang-ku. Ukasi tog'am emas. Tog'am emas. Nima uchun? Shuna keldi. Daqiqa. Ko'p gapirmay. Men farzandman. Men farzandim. Orqada eshitib turibman borku, mana deyapti, yolg'on gapiryapti hammasi. Yolg'on. Men bilan qonan desa, qonan bo'lsa borku, ket katta qilib qo'ysin borku. Hammasi sen tug'i, itim tug'i yuradi. Mana shular vongini zaharlab. Ko'p gapirmay. Nima tarbiyam buzasiz? Onangga baqirmagin, to'g'ri gapir. Kim gapiryapti? O'shandan bo'lgansan-ku. Seni tug'dirib qo'y shu oya. Seni tug'dirib qo'y. Mani tug'dirib qo'ygan bo'lsa borki. U sen zaharlashib o'tdi mana bittani. Siz to'g'ri gapiring. Mani tug'dirib qo'ygan bo'lsa katta qilsin, qarasin, unday qilsin, bunday qilsin. Va mani katta qilmagan-ku. Nima katta qilmagan? Tushuntiring. Qo'shilmasin gapimga. Men gapiryapman. Siz yaxshi bilmagansiz oilada qanaqa sharoit. Sarsa to'g'ri gapiring. Bo'ldi, stop. Rahmat katta bo'ldi. Meni qaynona ko'rdi. Qaynonam betiga chaqmaganman, urmaganman. Bo'ldi, o'rtoqlar bo'ldi. Stop, bo'ldi o'rtoq. Xo'p, tushunarli bo'ldi. Ishingizni mos qilaman. Janjal tashlaringiz. Bo'ldi, o'tiring. Janjal tashlaringiz. Bo'ldi, stop. Ishlasmayapti. Nima haqirib qo'yibsiz? Haqorat qilmang. Og'abek, bo'ldi, jim. Bo'ldi, katta rahmat. Iltimos sizdan. Og'abek, men bir narsani aytmoqchiman sizga. Stop. Mayli, ayting. Siz ham, men ham, hammamiz mana shu o'smirlik davridan o'tganmiz. Lekin bir necha yildan keyin mana shu qo'polligingiz uchun o'zingizdan afsuslanib, o'zingizdan uyalib qolishingiz mumkin. Har qanday vaziyatda, nima bo'lmasa, onangiz. Hozirgi vaziyatda balki oldilarga borib, qandaydir qo'llab-quvvatlash haqida o'ylab ko'rasiz. Eshitamiz. Marhamat, sizni eshitaylik. Og'abekni eshitamiz. Bo'ldi, eshitdi. Bola tarbiya ko'rmagan, agressiv, juda ham agressiv. Tarbiya ko'rmagan. O'zlarini eshitaylik, iltimos. Bular tarbiya ko'rganmi? Ko'p gapirmaysiz. Menga to'xtab turinglar. Sizlar xonangizga o'zingizdan keldinglarmi? Qanaqa oilasizlar? Bo'ldi, stop. Sizlarni tinchlantirib bo'lmayapti, bitta narsa. Bo'ldi, jim bo'linglar. Bu yerda men gapiraman. Iltimos qilamiz, sizni eshitgan bo'lardik, chunki bu vaziyatda psixologlar ham boshqa yuristlar ham yordam bera olmaydi. Marhamat. Avvalo bismillahir rohmanir rohim. Ha bu yerda o'tirib noto'g'ri joyga tushib qoldim deb o'ylayapman hozir. Biz ham ketmoqchimiz, bularga gap berasiz. Nima desa, men ikkita opa singilga bir murojaatim, keyin bularga murojaatim. Bular jim o'tiring, o'zingizdan kattaga hurmat qilib gapiring. Sen hurmat qilsang, onangni hurmat qilmayapsan-ki, qanaqa yigitsan? Opa, maylimi? Mayli, hozir. Eshitdingiz, iltimos. Bu haqida gapiramiz hozir. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, dunyodan o'tganlaringiz haqida sizlar borishdan oldin xabar keladi dedilar. Ya'ni sizlar o'tganlaringizdan keyin ukangiz bilan uchrashasiz. Bu haqida hadis bor. Allohning huzuriga borishga ishonasizlarmi yo ustunmisizlar? Yo'q. Ishonasizlar, ha? Alloh deyman, avvalam bor. Mayli, endi demoqchiman. Ukangiz bilan uchrashganingizda nima deb javob berasiz? Birinchi o'rindagi savolda endi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam, men ukamizga murojaat qilmoqchiman. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning oti nima? Muhammad alayhi vasallamni. Muhammad alayhisolatu vasallammi? Siz shu zot ummatimisiz? Ha, albatta. Bu kimingiz? Onam. Onangizmi? Ona qilmagan ekan, onalik qilmagan. Bu sizga onalik qilish shart emas, kimingiz?
Onam, tug'ib qo'ygan onam. Onangiz, to'g'rimi? Shuni tan olasizmi? Tan olaman. Sizni emizgan bilan? Emizgan, katta qilmagan-ku. Alloh taolo Qur'onda nima dedi? Qur robbirhamhuma kaba robbayoni sog'ira. Sizlarga dedi, ey Muhammad, ayting, yoshligingizda sizga qanday rahim qilganmiz? Bog' emizganmi? Emizgan. Sizga mehr ko'rsatganmi? Ko'rsatmagan. Siz tushunmayapsiz gapimni hali ham. Emizganmi? Emizganmi? Oddiy, oddiy savol. To'xtatib mana qarang, emizgan. Siz savolga javob qiling bo'ldi. Emizgan, emizgan. Bo'ldi, yo'q, bo'ldi. Albatta. Bo'ldi. Sizni emizgan bilan? Ha. Alloh taolo nima deyapti? Kichkinaligida rahim qilganingiz singari siz ham oldingizni qaraydigan bo'lsa rahim qiling deyapti. Siz dunyoda abadiy yashaysizmi yoki o'tasizmi? Yo'q, o'taman yo'q. O'tasizmi? Har bir inson dunyoga ustun bo'lolmaydi. Ustun bo'lolmaysiz, to'g'rimi? To'g'ri. Onani agar norizo qilib millionta rakat namoz o'qisangiz qabul bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bo'ladimi? Bo'lmaydi. Ha, yashang. Shuncha odam sizni Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilar, bitta mayit o'tib ketayotgan paytda. Ha, bu jannati dedilar. Maqsad nimaga kelishdim? Jannati dedilar. Xola, endi eshiting. Jannati dedilar. To'g'rimi? Ikkinchi o'tib ketayotgan unga do'zax dedilar. Bu yoqdagilar guvoh edi shunga. Men qisqaroq aytayapman, uzun hadis bu. Shuncha odam sizga raddiya berib turibdi. Minusingizga voy xudodan topibdi deb o'tiribdi. Endi nima deysiz hozir? Yo'q, xudodan raddiya beryapti. Siz o'zingiz oqlayvermang. Xudoning oldiga borganda nima deb javob qilaman dek. Shuncha odamni ichida hech bo'lmaganda mana shu joyda kelganda onangizga assalomu alaykum deb o'tishingiz kerakdi. Agar hech bo'lmaganda million marta agar ming yomonlik qilganda sizni sotib yuborgan paytda ham taklif qilgan yo'q edim men. Xola, ming agar sizni sotib yuborganda ham kelib, salom alik qilib, onajon yaxshimisiz deb peshonasini bir o'tib ketganingizda hozir sizni tasavvur boshqacha bo'lardi. Hozir til ojiz sizga nisbatan gapiriladi. Bitta narsada men bu narsaga kelmaganman deyapsiz. Hech bo'lmasa Og'abekni qizg'anmasdan onasi bilan yaxshi munosabatda bo'lish uchun qandaydir bir imkon berasizlarmi? Mana menga qarang opasi, men sizga savolim bor. Men o'tiribsiz ikkita opasidan. Menga qarang, o'tirib turasizga. Ona bolalarni o'tirmasdan. Ona deysizlar. Qani onalik qilgan? To'rtta farzandiga qarang, to'rtta farzandiga. Pulini berib qo'ydi o'ziga. Men qara bir oldi. Mana sizlar onasi. Ona deysizlar faqat. Ona ham bolaga bolalik onalik qilishni bilish kerak. Rahmat sizga. Boshqa yerlarda borib aylanib kelib, bolasini ko'rmaydi-ku ona. Nega kelmaydi bolasi? Eshitamiz, marhamat. Siz ham onasiz, mana onangiz aytibsiz boya. Farzandim bir soat ko'rmasdan tura olmayman, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, endi mana shu uchun ona o'tiribdi oldida. Haqiqatan men hammamizni ko'rdingiz-a. Ona rozi bo'ladi-da, Alloh kimga rozi bo'ladi? Shuni bilib oling o'g'lim. Shuni bilib oling siz. Sizchi nima qilsangiz ham boshqa qishloqga nasihat qilishingiz o'rniga, farzandingiz nima qilsa ham onang yaxshimi yomonmi, g'ayrmi, g'alatmi, bari ona bo'ladi. Mana to'g'ri aytaman mana. Tasdiqlasa o'tirgan. Endi chi sizdan bir nasihatim. Sizni mashin yo'lga solishingiz kerak edi. Yo'q degan bir hayotingiz degan odam emasman. Nima ish qilsangiz ham baribir ishingiz rivoj bo'lmaydi. Biz ikki bo'lmaydi domla aytganlarida. Shuni ikki quloqingizga eshitib oling. O'smir paytda oldin dunyoda farzand o'zingiz bosing. Kim onani qo'yasizlar qandaydi bolangdan nevaram bor. Agar meni o'rnimda o'zini qo'yib ko'rsan, meni o'rnimda o'zini qo'yib ko'rsan. Nima qilyapsizlar? Bo'ldi chiroyli. Bizlar yomon deyapsizlar. Agar berib boramiz qayt deb turib. Nimadan qo'rqamiz? Yo boylikdan qo'rqamizmi? Bo'ldi chiroyli. Agar meni o'rnimda o'zlarini qo'yib ko'rsinlar, meni o'rnimda o'zlarini o'tirsinlar. Qayt dedi. Og'abek, Og'abek, oldilariga o'tiring, quchoqlab o'tiring. Bizlar ham xudoning odamimiz. Eshitamiz. Maqsad 4 yil avval bo'lgan. Hozir ham orqasidan 4 yil qatnadik. Opajon, bir minut. O'rtoqlar, iltimos sizlarga. Menda bitta fikr uyg'ondi-da. Aha. Fuqaro sifatida bitta fikr uyg'ondiki, bu yerda farzand bilan ona yoki bir mashina emas, bu yerda uy talashishi ham bor. To'g'ri. Ana. Aniq. Bunga mol dunyo kerak, mol dunyo. Sababi kerak emas bunga. Nimaga? Mana xudo deb qilyapti. Uy joy berildi, o'shanda yashayman, farzandlarimni rohat. Sababiki bu opamizni bu opamiz aytib o'tdi, men oldin boshqa joyda turardim, keyin qaytib etga ketdim. Onalar o'tib ketdi. Hech kim uyda qolgani yo'q, katta hovli bor. Bu yerda asosiy negizi bu yerda mol dunyo talashish asosiy qismi. Bo'lishi mumkin bundan tashqari yana bu yerda avtomobil ham bor. O'rtadagi sudlashuvda avtomobil bo'yicha mavzu gapirgan. Hozir e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, jim.
Og'abek avtomobil mavzusida gapirgan gapini qo'ysak, undan keyin suhbatimizni davom ettirgan bo'lardik. Mana ishxonada yashaymiz. Mana bizning uyimiz bu. Yashash joyim otamning uyi. Otam 2016-yil 6-martda avtohalokat tufayli vafot etgan. Mana turgan mashinasi, avtohalokatda sodir bo'lgan mashinasi. Olib ketdi qizlaringiz. O'g'lingiz, qizingiz, keliningiz kelib ketdi uydan. Ana bo'lsangiz uyingizga bordim. Qo'ying qizingizni, jo'nating bizning oldimizga. Jo'natmadingiz. Turing, to'xtab turing. Bolangizni jo'natmadingiz. 10 kishi bo'lib bordim uyingizga. Jo'nating uyga. Borgan bo'lsa avtohalokatdan keyin men bola egallab olaman. Bo'lmasin deb uyingizga. Bola egallab olmalaring. Egallab necha yil joyim, bolalarim bo'lsa. Shuni jeni sanadi. Qarim yo'qoldi. Shu. Bildingizmi? Sizlarga farzand kerak emas, mol dunyo pul kerak. Menga kerak emas, bolalar odam bo'ldi. Menga mol dunyo kerak emas, ikkita o'g'il yaxshiladim. Baribir ko'rishyapti. Ola bo'lib qanday bolalar chiqqan qaraga chiqardi. Mol dunyoga talashib, biz tarafga aytayapti, ular tarafga aytayapti. Mol dunyo kerak emas, hozir fikringiz to'g'ri. Bu vaziyatlarga yana ham bir neytral fikr bildiradigan odam bor ekan. Qo'shni. Keling, hozir bo'ldi, stop. Yana bir neytral odamni eshitamiz. Balki u qandaydir mana shu munosabatlarga asl sabab nimada ekanligini ayta olar. Qo'shnini studiyamizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. O'tiring. Sizni bu vaziyatlarga fikringiz qanday? Tushunishimcha, u bu yerda undan boshqa gap bo'lyapti debsiz. Marhamat. Men qo'shni bo'laman, lekin yaxshi qiz. Mayli, taqdiri qo'shilib ikkovini bo'pti. Yana mana taqdiri peshona. Kuyov avariya bo'pti. Kelganda men bunga shunday rahmim keldi. Boshida o'ragan ro'molli, inida kiygan ko'ylagini ko'rsangiz, dasmal qilib bo'lmaydi. Boshida ro'molli. Shundaqa kirja bosib, bir yilga bir marta keladi. Opasinikiga bir yilda bir marta keladi. Ana shu bola 13 yashar bo'lib qolgan. Eng kichkina qizini 8 yarim oyligida o'sha yerda emizaylik qiz qolgan. Keyin borib hadib yugurib, keyin bo'yniga bolani 1 yashar bo'lganda olib keldi. Hozir mana davlatimizga rahmat. Ishqib qizlari ham o'zini mana rang bosdi. Davlatimizga rahmat, demak tushunarli bo'ldi, stop. Jim turinglar iltimos. Davlatimizga rahmat, uy berishibdi, lekin bularda hozir asosiy muammolardan biri bu avtomobil ekan. Sizni o'sha yuridik muammolar bo'yicha o'rgangan bu yerda ombudsman vakili bor. Bu yerda asosiy boladan ham tashqari, uydan ham tashqari avtomobil mojarosi bo'lyapti, to'g'rimi? Amirxon, avtomobil muammosi bo'yicha men o'rganib chiqdim hozir sud qarorlarini. Qaysidir ma'noda eshitib, boshidan oxirigacha qarab tegishli tashkilotlarni harakatsizligi yoki sust harakatida ko'p narsa bor bo'ldi. Birinchi masala. Sud qarorida o'rganib chiqqanim bo'yicha narigi taraf ham, bu taraf ham o'sha marhumdan qolgan meros mulk avtomashinaga merosxo'r deb topish to'g'risida da'vo kiritmagan. Bu turdagi da'vo yo'q. Lekin sud qarorini muhokama qilish bizaga emas, tegishli yuqori turuvchi tashkilotlar bor. Kassatsiya, nazorat, sudya tushuntirish berib ketyaptilar qarorda. Aytyaptilarki, garchand sud qarorida merosxo'r deb topish ko'rsatilmagan bo'lsa-da, da'voni mazmuni shunga qaratilganligi uchun avtomashinani ozodamidlotlari ober ozodaga egaligi olib berilsin deyilyaptilar. Lekin kechirasizlar-yu, avtomashina bu marhumdan qolgan mulk. Qonunchiligimizda meros tabaqasi bor. Ya'ni birinchi navbatdagi merosxo'rlar, ikkinchi navbatdagi merosxo'rlar bu narsa taqsimlanmasdan turib, merosxo'r deb topilmasdan turib, to'g'ridan-to'g'ri avtomobilni qaysidir ma'noda bularga olib berilganligi ham o'rtadagi nizoni kuchayib ketishiga sabab bo'lgan deb hisoblayman. Xo'jayinlar olimni o'tdi. Ayollari tirik. 5ta farzandi bor. Mana 4ta deylik hozir. Bu ukamiz onasini tan olgani yo'q. 4ta deylik. Qanaqa bu meros? Bu 4ta farzandiga qolish kerak bo'ldi. Hozir. Bu yerda nima masala ko'riladi? Masala shundaki, bitta mashina ko'rilmayapti bu yerda. Masala shundaki, kelinimiz sudga da'vo arizasi taqdim qilyaptilar. Bolalarni olish, meros to'g'risida avtomobilni olish to'g'risida da'vo kirityaptilar. Lekin xatoimiz deymanmi, qaysidir ma'noda o'sha bular sudga qaysidir ma'noda huquqiy
miras mülkü egelik kılıç doğrusu dava yok. Kaysıdır manada, bula eğer uşa avtomashinaga miras kurdu topuş doğrusu dava kırıtkenlerdi, kanunçiligimizde, fukaralik kodeksinde miras kurlar degen, Allah'da statya var. Otta birinci nabataki miras kurlu, ikinci, birinci nabataki miras kurlu, ayalı, farzantları, şu bulan bir katorda marhumna ota onası değilgen. Yani, bulanı onaları, uşa paytta, hazırım hayatlı adışmasın. Ottalam, uşa paytta hayat bu geldi. Lekin miras meselesi kanuni hal kılınmazdan turup, miras kurlu, alakta tabakalar ajratılmazdan turup, doğrudan doğru avtomashinani birinci nabatta bulaga olib berilganligi nizoni çıkargan. Bu holat kasasi sudlov hay'atida azgina to'g'rilab ketilgan. Qaysidir ma'noda onalariga o'sha avtomashinani narxlangan puldan 1 million 460 necha million undirilgan. No. Bu o'zi boshida merosxo'r deb topish to'g'risida da'vo kiritilmagani, ya'ni kim-kimlar merosxo'rligi qonuniy tartibda taraflarga tushuntirilmagani o'rtasi oqibatida o'rtada nizo kuchayib ketgan. Fikrinizdan keyin beray, hozir berdi mol mulka talashayapti, bu kishi ham aytayapti, bu kishi ham aytayapti. Og'abekniki, bitta onaning farzandimi? Mana shu og'abekniki. Men o'sha uyimda ham ertaga shu og'abekniki bo'ladi. Keyingi ikkinchi holat, Amirxon, bilmadim, mana noto'g'ri tushunmanglar faqat. Ijro harakatlarini olib borish muddati jarayoni bor. Qaysidir ma'noda belgilangan qonuniy muddati bor. Buni juda yaxshi bilishadi. Majburiy ijro byurosi vakillari nimagadir 4 yil ichida ijro bo'lmagan. Ona ham majburiy ijro byurosi xodimining ustidan tegishli tartibda shikoyat yoki yuqori turuvchi majburiy ijro byurosiga murojaat qilmaganlar, bolamni olib bermayapti. Ya'ni demoqchi bo'lgan narsam, bolani olish asl jon jahd bilan bolaga yopishgan odam to'rtta farzand bular bilan faqat bittasi bitta farzand masalasida gapiryapman hali ham. Xo'p, agarda deylik o'sha hujjatlarni qilganda ham farzand xohlamayapti. Ayrim ko'rsatuvlardan farqli ravishda oldindan saqlanishtirilgan rol ijro etilayotgan holat emas, real hayotda yuz berayotgan voqealik. Oldingidek boshqa kanallardagi boshqa ko'rsatuvlar aytish mumkin. Shunday. Bizda talk show'da hech qachon aktyor qahramonlar qatnashmagan. Marhamat. Endi o'zi bizning vakolatimiz doirasida amalga oshirilgan ishlar haqida to'xtaladigan bo'lsam, fuqarolik ishlari bo'yicha Oqoltin tumanlari oro sudining ijro hujjatlariga asosan voyaga yetmagan 5 nafar farzandni Ismailova Mag'firat qaramog'idan Ismailova Ozoda foyda qaramog'iga olib berish to'g'risida ijro hujjatlari byuroning o'sha sobiq sud departamentining sud ijrochi Sardoba tuman bo'limi sud ijrochilari tomonidan olib borilgan ijro harakatlari va ijro harakatlari jarayonida 4 nafar farzand Ismailova Ozodaga olib berilishi ta'minlangan. Faqat Rahmatov Og'abek ijro harakatlarini amalga oshirish jarayonida qarshiliklar bo'lmagan. O'sha sud ijrochisi, ya'ni davlat ijrochisini ijro harakatlarini amalga oshirishda bevosita ko'maklashuvchi mutasaddi idoralar vakillarining ishtiroki ta'minlangan holda olib borilgan ijro harakatlari. Ana shu jarayonda Rahmatov Og'abekni ham onasi bilan olib ketilishiga yetarlicha sharoit yaratib berilgan. Faqat mana buni bir ko'rinishini bugungi hozirgi ko'rsatuvda ham bir ko'rdinglar, guvohi bo'ldinglar, qat'iy rad qilingan, ketish istagini bildirmagan. Shu sabab shu nuqtai nazardan Ismailova Ozoda opa ijro harakatlarini amalga oshirish joyini tark etgan. Shunga ko'ra ish yurituvidagi ijro hujjati sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 40-chi moddasi talabiga asosan undirishga qaytarilgan. Endi ikkinchi masala avtotransport vositasi bilan bog'liq. Avtotransport vositasi 19 milliondan ziyodroq pul mablag'ini undirish bilan bog'liq murojaat haqida murojaat qilingan byuro organlari ish yurituvida o'sha avtomobil bilan bog'liq 19 million so'mdan ziyodroq pul mablag'ini undirish bilan bog'liq ijro hujjat mavjud emas. Avtomashinani xatlash to'g'risidagi sudni ajrimi, da'voni ta'minlash to'g'risidagi ajrimi ijrosini ta'minlangan, ya'ni borilib ijro dalolatnoma rasmiylashtirilgan. Avtomashinani holati yuzasidan olib berish bo'yicha Ismailova Ozoda opaga avtotransport vositasi ko'rsatilganida rad qilingan, ya'ni olib berilishi lozim bo'lgan mulkni o'ziga olishdan voz kechgan.
Nososligi sababli. Nososligi hamma narsasi. Nososligi sababli, to'g'rimi? Nososligi sababli. Avtomobilning hamma narsasini bular tomonidan yechib olingan. Yo'q. Men bu haqda ma'lumotga ega emasman. Sababi biz sudni ajrimini, ya'ni avtotransport vositasini xatlash jarayonida ham nosos avtotransport vositasi nosos holatda ekanligi to'g'risida dalolatnoma rasmiylashtirilgan. Aynan ana shu holatda undiruvchiga borib ko'rsatilganda rad qilingan va hozirgi vaziyatda bular avtomobil bilan bog'liq masalani yopish uchun nima qilish kerak? Mana qarang-da, menga marhamat bitta eshitinglar shu bolani. Menga qarang, ariza kelganda sizlar tomonidan men YouTube kanal tomonidan ariza kelgan, meni mashinani sozlab, menga yurgizgan holda tiklab berasan degan. Men uni qaytib tiklayman. O'z onotga kirgan bo'lsam, hech qayerda ishlamasam, maktabda o'qisam, menga tiklab yurgizib berasan degan. Ey, men qaytib tiklab beraman uni. Agar farzandi bo'lsam, to'g'ri bering. Agar farzandi bo'lsam, nega mashinani menga bermadi? Men Mamotamning o'g'li, keyin borku, men aytdim, anaqa nima edi? Aytdim, 19 ming so'm pul chiqadigan bo'lsa dedim, 50% ni beramiz dedim. 50% ni beramiz dedim. Mashina qolsin dedim, anaqa pulni beramiz dedim. Mana bu bilan o'zimkini olib qolaman dedim. Savolim bor edi. Opa, sizga mashina kerakmi sizga? Menga farzandim kerak. Men umumiy javob beray. Menga mayli. Farzandlarim uchun bersa berar, bermasa Allohdan so'rayman mashina. Yo'q, siz menga mashina sizga kerakmi, ha yoki yo'q deng bo'ldi. Yo'q, bo'ldi, kerak. Menga o'g'lim kerak. Bo'lsa sudga nega murojaat qildingiz? Mana shu yerda o'tirgan odamlarga qo'shilib men ham bitta savol bermoqchiman. O'zi bu yerda nima talash bo'layotganligini biz ham tushunganimiz yo'q. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, biz men hokimiyat vakili sifatida bu yerga kelishdan 2 kun oldin borib, Og'abek bilan suhbatlashdim. Mahalladan to'liq ma'lumot olganman. Bitta narsa ketyapti. Mahallada 2016-yili ishlagan rais bilan suhbat qilganimda, hozirgi kunda ishlamayapti. Suhbat qilganimda u shunday yozma ma'lumot beryapti, Amirbek. Aytayaptiki, 2016-yili shu avariya bo'ldi. Ketdi deyapti, onani sog'lig'i bo'lmay ketgan va onasi bu quda tomon bilan kelib farzandlarini olib ketishga murojaat qilib kelgan va farzandlarini ololmagan. Hozir bu yerda mana shu ololmagandan keyin mahallani aralashuvi bo'lgan deb yozib beryapti va bular ololmagandan keyin sudga murojaat qilgan. Akam ham to'g'ri aytdi. Faqatgina siz juda to'g'ri gapni aytdingiz, vaqtni uzayib ketgan sayin vaziyat chegaralashib ketgan. Endi hozir bu yerda hech qanaqangi bir agar yechimini to'xtaladigan bo'lsak, ona mashina kerak emas deyapti. Agar biz mashinani muhokama qiladigan bo'lsak, Amirxon. Aha. Onani bolaga o'tish bo'yicha muhokama qiladigan bo'lsak, buni vakolatli huquqi bor. Demak, murojaatchi Ozoda opa bizga birinchi navbatda farzandim bilan munosabatni yaxshilash, ikkinchi navbatda avtomobil bo'yicha murojaat yo'llaganlar. Bu bir. Men bu studiyaga bugun farzand va ona bir-birini quchoqlab qandaydir bir mehr ulashish uchun kelgandim. Mana qarang-da, qaray, to'xtab turing-da. Xo'p, Og'abek, qara. Ya bitta narsa, avtomobildan voz kechdilar. Bo'ldi, bu mavzu yo'qmi? Siz mayli avtomobil emas, o'zlarini hurmat qilasizmi? Balki hozir bir quchoqlab bir farzand sifatida bilmadim. Mana. Men borki kechirim so'raganman. Qarang-da. Men ham gapirayaptimiz. Mana qarang-da. Men dadam o'lgandan keyin sud bo'lmasdan oldin buvim, ammam hammamiz borganmiz. Ona kechiring, men sizni olib ketaman uyga dedim. Bormayman dedi. Ukani g'ulom tog'am chiqdi mana, chiqdi. Seni boqaman dedim. Boqaman, o'zim boqaman dedi. O'qishga kirgizaman dedi. Keyin dedi, anaqa nima edi? Unday bunday qilaman dedi. Har anaqa nima edi? Har yerda yashamaysan dedi. Men uyim o'zim boqaman dedi. O'zim ikkita farzandi bor, men 5ta bo'lsa, bu yetalang o'zim boqaman dedi. Men ona ketdim, men sizni olib ketaman dedim. Yo'q, bormayman dedi. Kim aytdim, yana bor, yana bordim. Kirmading o'g'lim uyga. Og'ajonim. Yana bordim, yana bordim. O'tirib yerdim. U bu safarda ham borku. Qarang-da. Men kechirim so'rab bordim. Bormayman deyishiga sabab janjal. Mana kechiraman. Kechiraman. Kechiring mana. So'p bo'ldi o'rtoqlar, mana eng asosiy narsa bo'ldi. Jim, rahmat. Eng asosiysi Og'abek hozir agar eshitgan bo'lsangiz. Kechiring mani. Onasidan kechirim so'radi. Oldilariga boring. Bitta quchoqlab qo'ying endi, iltimos sizdan. Bolajon, sog'indim. Tushunarli. Umid qilamizki, Og'abek nasib qilsa, bag'ringiz ochilib, Xudo xohlasa nasib qilsa, onangizga mehringiz uyg'onadi, yaqin orada yarashishadi va umid qilamizki, ammalari bunga qarshilik qilishmaydi. Qilishmaydi qarshilik. Har qaysi muammo qisqa vaqt davomida hal bo'ladi, faqat ana shu muddat oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling.